Распаковка чек. Так, bu yerda maska. Meniki. Bu патчи ko'zimizni tagiga многоразовый. Antiperspirant. Ularni обзор uchun jo'natishgan. Kattakon rahmat Vidora do'koniga. Так, Fit Me Maybelline brendniki bu тоналка si. Bu L'Oreal'ni тоналка si. Bular hammasi original. Agar originalini qiynalib topa olmayotgan obunachilarim uchun bemalol Vidora do'koniga murojaat qilinglar. Videoda ko'rsatilgan telefon raqamlariga murojaat qilsanglar, sizlarga доставка qilib berishadi. Так, спрей fiksator makiyaj qotirish uchun. Super Stay Maybelline 30 soatlik turib beradigan тональный krem. Mana bu Pace degan тоналка, bu ham original qizlar. Sensuloni pudrasi рассыпчатый. Sensuloni konsileri haliroq ochib обзор qilib beraman. Va qoshmalak. Qoshmalak hamma rangidan. Qoshmalakni hamma rangidan yuboribdi. Buni ham обзор qilamiz. Lux Visage'ni nimasi? Fiksatori shunaqa to'q korичневый rangi. Mana bunaqa highlighter ekan. Haliroq ochib обзор qilamiz, ko'ramiz bular hammasini. Bu qosh uchun fiksator gel. Karlaniki, Turkiyaniki. Va bunaqa Bioderma losyon, yo'q, tonik ekan bu. Quruq yuzlar uchun. Bu mahsulotlar hammasini 100% originalini Vidora do'konidan topasizlar. Bundan tashqari juda ham ko'p mahsulotlari bor. Koreya, Turkiya, Rossiya, Xitoy, hammasi original, hammasi 100% birinchi qo'l va arzon narxlarda, optim narxlarda topsanglar bo'ladi. Доставка xizmatlari ham ishlaydi. Доставка uchun ko'rsatilgan nomerni Telegramga murojaat qilinglar, sizlarga tezdagina javob berishadi va BTS pochtadan chiqarib berishadi. Hamma viloyatlarga доставка lari bor. Toshkent shahar bo'yicha esa Yandex taksi orqali chiqarib berishadi. Yoki bemalol Urizor bozoridagi manzil bo'yicha do'konlarga borsanglar ham bo'ladi. Telegramdan yozsanglar sizlarga lokatsiya ham tashlab berishadi yoki videolarda tushuntirib berishgan nima manzillari bor. Adashmasdan borib topasizlar qizlar.